Assalomu alaykum Uyg'ur televiziya kanalimizning hurmatli ko'rilmanlari. Hozir biz Eli Meshipining bugungi qadar elib borgan xizmatlarini va buning keyingi ishlarini bilish uchun bu Meshrep kollektivining rais bo'lgan Jurat apandi bilan suhbat qilish uchun bu proyektga keldik. Assalomu alaykum Jurat-ka, qanday ahvolingiz? Va alaykum assalom va rahmatulloh. Yaxshi, rahmat. Jurat-ka, oldi bilan sizning Eli Meshrep kollektivining qurilganligiga bek uzun bo'lmasmi? Bu kollektiv jamiyatga bo'lgan ta'siri intayin yaxshi bo'ldi. Biz bunundan bek xursand bo'ldik. Butun Uyg'ur millati va muhojirlar yashayotgan xalq bu ispitimiz bilan. Shundaqlar bugun bu jamiyatning ati diyar Meshrep vaqti bo'lganligini anglab, sizlarni bir ziyorat qildi deb o'yladik. Mushu jamiyatlarning ati diyar Meshrep vaqtining bugungi qadar qurilish jarayonini, bundan keyingi qilmoqchi bo'lgan ish izlaringizni, nimish qilgan planlaringizni bir qisqa so'zlab bergan bo'lsangiz. Rahmat, Alloh razı olsun, bizni ziyorat qilganingizdan bek xush bo'ldik. Men mushu Eli Meshrep ninki jigitirishi bo'larak sizlarga inshaalloh mushu Meshrepimizningki qurilish nima sababdan qurilganligi to'g'risida qisqacha so'zlab o'tay. Biz mushu 2017-yili 5-oyda bu Eli Meshrep qurish planini o'tirib qo'yib, chunki bu o'tirib qo'yishimizga asosiy maqsad sabab bo'lsa, bizningki mushu yurt ichidagi qarindoshlarimizningki mushu vatanimiz bilan bo'lgan aloqaningki butunlay uzilishi bilan bu Misrdan kelgan yoki mashada tulqib qolgan yetim-yesir o'g'il qizlarimizningki gangirab qilishi, nima ish qilishini bilmayotgan chaqda biz o'tirg'i chiqmasak bo'lmaydi ekan. Mushu qarindoshlarimizni bir azroq husmi yordam orqali yar yurak bo'lsak yaxshi bo'lar ekan degan asosda biz 6-7 qarindosh bir yerga kelib, mushu Eli Meshrepdan iborat bu to'plimini uyushtirdik. Buningda asosan birinchi qilingan maqsadimiz mushu o'quvchilarni qanday qilsak yaxshi o'qitgan bo'ladi, mushular qanday qilsak bu iqtisodiy jihatdan bo'lsin, mayli boshqa jihatlardan bo'lsin, shu qarindoshlarimizdan qisilib qolmasdan bir xushal xuram bir ko'ngli xotirjam o'qishga vasila bo'lamiz deganni asos qildik. Ikkinchidan mushu tul qolgan yetim yesir bolalarga haqiqiy chin qalbimizdan Alloh rizolig'i uchun bir yor yurak bo'lsak, shu qarindoshlarimizdan ozroq bo'lsinmi mushu qiyinchiliklarni yansak degan asosni ikkinchidan shuni asos qildik. Uchinchi bo'lsa mushu ish izlayotgan, ish topolmayotgan qarindoshlarimizga ish deb berishni maqsad qilgan asosda mushu bu uch maqsadni o'tirib qo'yish orqali bu Eli Meshrepini qurishni qaror qildik. Biz 2017 6-oyningki 24-chi kuni rasmiy Eli Meshrepiningki qurilganligini jakarladik. Bu yerga nurg'ulgan qarindoshlarimiz va chet ellardan qatnashgan bo'ldi va shunda suyungan bo'ldi va o'zlariningki qilingan yordamlarni ham uqtagan bo'ldi. Biz buni aytib xush bo'ldik. Mana biz mushu 2 yil jarayonida bizning asosiy qilgan ishimiz mushu o'quvchilarni yaxshi o'qitib, yaxshi tarbiyalab qilish bo'ldi. Ikkinchidan mushu tul ayol va yetim yesirlarga asosan qarab keldik. Uchinchidan mushu ish topolmagan qarindoshlarimizni ishga o'rinlashtirdik. Shu ish qo'rlashtirish jarayonida hozir 60-70 ga yaqin qarindoshimizni ish qo'rlashtirdik desak ham bo'ladi. Undan sirt 40 nechadek o'quvchini hozir o'qityapmiz. Undan sirt 20 necha oylikka qarayapmiz hozir. Mana mushu jarayon 2 yil jarayonida mushu xizmatni qilib keldik. Endi inshaalloh bu bizningki necha vaqtni qilib kelayotgan xizmatimiz. Haqiqat tashkiliy shaklda bo'lmasdan bu Eli Meshrep shaklda bo'lib kelganligi uchun bundan keyin endi bu Eli Meshrepni ati diyar Meshrep vaqtiga o'zgartirib, texmo xalqimizga, dinimizga, vatanimizga bir yaxshi xizmatlarni qilishimiz kerak degan asosda bu ati diyar Meshrep vaqtini qurish oldida o'tiribdik. İnşallah bundan keyingi maqsadimiz bunudimiz cho'ng va g'oyamiz yuksak inşallah. Shu barlik qarindoshlarimizdan mayli Turkiyada bo'lsin, mayli chet elda bo'lsin, bizni qo'llab-quvvatlab, eng bo'lmaganda duosi deb bo'lsin, yetib qilishni umid qilamiz.
Hem onlardan Allah razı olsun. Selamun aleyküm ve rahmetullah.